Qo'ylar Tojikiston toza Hisor qo'ylaridan yetib keldi. Soni 80-100 bosh atrofida. Yana buni davomi ham, xudo xohlasa, bir mashina 100 ta kelmoqda. Abdulla akam, necha bosh keldi? Böyle 100 ta. 100 bosh, ha? Xudo 100 bosh xohlasa. qo'ylarimiz. Turaverasizlar, ko'rib, tanlab, yoqqanini olib ketasizlar. Mana bunaqa chiroylilardir. Assalomu alaykum, Jabbor Optim kanalining muxlislari, hurmatli hamyurtlar. Bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'insaroy qishlog'idamiz. Abdulhakim akamizda qo'ralariga, mini qo'ralariga kelganmiz. Endi sekin sekin asta bu hamma ma'lumotlarni berib boramiz. Videoni ko'rib, oxirigacha ko'rasizlar. Kommentariyaga o'z fikrlaringni qoldirib qo'ysalaring, biz shunga qarab ayblarimizni to'g'rilaymiz, akalar. Husniddin, bugun necha bosh kelgan? Do'st. Assalomu alaykum. Mizangiz yaxshimi? Assalomu Sevimsiz. alaykum, Jabbor Optim kanalining muxlislari. Bugunga 28 bosh qo'y chiqaramiz. Yemin yeb turgan, hammasi toza Hisori элитный variantida. 28 bosh. 28 bosh. Husniddin, bu qo'ylar qayda qo'ylari? Bu qo'ylar Surxondaryoni toza Hisori элитный variantida. Yemin yeb turgan. Элитный. Yillariga ham qarab turgan qo'ylar. Endi bular birinchi yosh oyligidan boshlaymiz. Yosh oyligi 10 oylik, 11 oylik atrofida. 10-11 oylik, a? 10-11 oylik atrofida. Hali kuragini chiqarmagan qo'zi. Qo'zi, xudo xohlasa. Bularni endi bo'ylariga Bo'ylari 75 plus 80, 80 ustigasi ham bor. 80 usti ham bor. 80 plus minusdan. Ha, 80 dan bo'yi ham past, baland ham 1 bor. Santimetr past bo'lishi ham mumkin, ammo 80 ustiga qo'ylar ham bor. 80 plus minus deb o'shanga aytyapman, do'st. Endi bular hali ikki tish bo'lmagan-da. Yo'q, qo'zi, mana qo'chqorlarni ko'raman. Tishini ko'rsatingchi. Bozorda 4 million 900 ming, 5 million narx aytadi mana shu qo'chqorlar. Ha. Ko'rib Bunaqa turibsizlar. narx emas. Qo'ylarni. Bozordan 100 ming, 200 ming real arzon qilib beraman bugun, Jabbor. Yaltirab turibdi, junlari ham simjun variantida. Simju hammasi. Buni oyoq kasaklari ham o'ta qalin, mana oyoqlari baquvvat. Hammasi O'ta chiroyli. Bunaqa o'sib ketgan emas, yemini yeb turgan, baquvvat. Накачанный qo'chqor. Quloqlari ham chiroyli. Hammasi qora ekan. Birorta qashqasi ham yo'q ekan, akalar. Endi bularni narxlariga Bozordan 100 keldik. ming, 200 ming chiroyli qilib arzon qilib beraman dedimmi? Abdujabbor, 4 million 800 mingdan оптом ga bir joyga olishaversin. Yo'q, Abdul Husniddin, unaqa emas. Ma YouTube'dan ko'rishyapti, hali bo'lyapti. Obunachilar uchun Sizni chiroyli qilib berasiz. Sizni obunachilaringiz 4 million 800 mingdan dedimmi? 4 million 800 ming yoqqan tanlab olishsin. 4 million 800 dan yoqqanini tanlab olaverasizlar. Оптом ga bir joyga 28 tasini tortdim deganim 4 million 700 mingdan beraman. 4 million 700 dan bir joyga olamiz deganlar uchun. Oyliklari Abdujabbor, 8-9 oylik. Между o'tib beraymi? O'tib bering. Jabbor Optim kanalidan telefon qilyapman deyishsa, 100 ming, 200 minggacha arzon qilib beraman, Abdujabbor. 4,5 dan ekanda unda. Yo, 4,5 dan, 4,5 dan qayda beradi, Abdujabbor? Qo'ylar 4,5 dan bermaydi. Akalar, qo'ylar haqiqiy Bir qator yaxshilab ko'rsating bu qo'ylar, qarang, qo'ylar bermaydi. Mana qo'chqorlarni. Bozorda 4,5 dan beradi, o'zingiz aytingchi mana. Bozorda ham solishtirib ko'raverasizlar. Sizlar uchun Yemin yeb akalar turgan qo'y tortishib 4,5 dan tushib beradi, Abdujabbor. gaplashib olamiz hozir. Ey, Keyin Abdujabbor, o'tib bering xayriga. Yigit kishining nafsini sindirmag'in, Abdujabbor. 4,5 dan, 4,5 dan hammasini bir joyga olishsin, ozgina sunnat xayrini ham qilib beraman, Abdujabbor. Bor baraka, akalar. Mana bugungi birinchi partiyamiz 28 bosh. Bir joyga olamiz deganlar uchun 4,5 milliondan. Tanlab olishga 4 million 700 dan qilib berishar ekan. 700 dan ketaveradi. Tanlab olishga 4 million 700 dan. Akalar, buni aqiqaga so'yamiz, yo'riq yo'singa so'yamiz desalarni ham foyda qilaverasizlar. Eshitandi, hozir ham indamay o'tkazaveradi, Abdujabbor. O'tkazaveradi, ko'rib turibmiz. Juda chiroyli Shunday holatda. Shunday ajratib chiqarib beraman, 4 million 900 dan, 5 milliondan indamay sotib qo'ygan qo'chqorlar bor ichida. Оптом ga 4,5 dan bir joyga ketaveradi. 4,5, 4,5 ga ketaveradi, Tanlab olishga akalar. bitta ikkitaga 200 ming, 100 ming emas, 200 mingdan plyus. So'yib olsalaring ham nima deydi? Toshkentgacha Ziyon доставка sini qilmaysizlar. qilib beraman 4,5 million. 4,5 milliondan Toshkentgacha Toshkentgacha доставка si. Доставка sini qilib beraman. Bundan ag'iga kelishasizlarmi? Bundan kelishadi. Bo'ldi, akalar, kelishilgan holda Qoraqalpog'istonga ham yetkazib berilaveradi, bir joyga olamiz desalar. Kelishgan holda, narxlar kelishgan holda uylar eshiklari bo'lsa yetkazib beraveramiz qayerga bo'lsa. Bo'ldi. Akalar, bugun yakshanba kuni. 14 dekabr. Mana bunday ulug' oyam kunda yomg'ir yog'di ertalab, shu kunda turibmiz. Telefon qilaverasizlar. Bugun birinchi partiyamiz tugadi, ikkinchi partiyani hozir sizlarga batafsil ko'rsatamiz. Akalar, ikkinchi partiyamizni olib chiqdik. Mana 10 dona bir пачка olamiz. Bitta qo'raga tashlab boqamiz deganlar uchun. Haqiqiy chiroyli Soni ham 10 dona. Bitta kashtanlarni. Obunachingizga yetkazib beramiz inshaalloh. Bitta obunachingiz, Xudo xohlasa. Sudi bular qayda qo'yi? Qirg'iziston Beshkekdan olib keldik. Qirg'iziston toza Beshkek, mana ko'rib turibsizlar. Bular arashanda endi ha, zoti. Idilbay Arashan. Gibrid Idilbay variant. Arashan. Bularni bo'ylari, yoshlari Bo'ylari Necha oylik? 75 плюс минус da. Aha. Necha oylik bular? 8-9 oylik. 8-9 oylik. Hali tish chiqarmagan. Hali qo'zi qayerga tish chiqaradi? 12-13 oyda tish chiqaradi qo'zilar. Ha. Edilboy, mana ko'rib turibsizlar. Ha, kallalari ham kelishgan, quloqlari uzun. Haqiqiy zot yo'nalishiga boqaman desalaring ham Liniyali haqiqiy toza Arashan va Edilboy. Hop. Ha, Husniddin, bularni bir joyga olamiz deyishsa, necha puldan qilib beramiz? Ha. Bir joyga tortdim deyishsami? Ha. Bir joyga tortdim desa, 10 tasini bir joyga tortdim desa, bitta obunachingizni tortdim desa, 4,5 milliondan qilib beraman. Bitta obunachimiz olsa 4,5 million so'mdan bir joyga qilib berasiz. Bir joyga Toshkentgacha yetkazib beraman доставка sini. Toshkentgacha доставка si. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Biz obunachilarimiz uchun arzonroq qilib berasiz. Husniddin? Qancha arzon qilib beray? Hali partiyalarimiz ko'p-u. Bu bularni sotish kerak. Bular bozorda Bularni uylamaymiz olib borib. Bozorda 4,5 milliondan olishaversa ham bozor narxi bo'lyapti 4,5 milliondan. Tushib berasiz. Tushib beraymi? Bozorda 4,5 million, 4 million 700 mingdan olishaveradi. Men bozorchi emasman, оптом chiman. Ha. 4,5 ming to'g'ri, endi biz YouTube'da bu, endi arzon bo'lishi 100 kerak. Mingdan arzon qilib bersam bo'ladimi? 100 mingdan arzon qilib bersam bo'ladimi? 43 dan qilib bering. 43 dan bermaydi, Jabbor qochqinladi. Bo'ldi, bor baraka. Yo tushib berasizmi yana? Mana Abjabbor, sizga 100 ming. Menga 100 ming. Подписка qilib, like bosgan, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ygan obunachingizga yana 100 ming. 4 million 200 mingdan. Bor baraka. 4 million 200 ming so'mdan. Abjabbor Bir joyga. Telefon qilyapmiz, Jabbor оптом dan chiqib kelyapmiz telefonga deyishsa, ozgina sunnat xayrini ham qilib beraman. Gap yo'q. Sunnat xayrini ham qilib berishar ekan. Akalar, bo'yvaslari 75 плюс, oyligi 9 oylik. Shug'ullanib turgan qo'yga o'xshaydi. Yemini yeb turgan, ekmagandan boyava yemini yeb turgan qo'chqorlar. Bularni endi 4 dona oqi bor. Mana 6 dona sarig'i bor. Kafolat necha? Yeb ichishini bir hafta garantiya beraman. Bir Yeb ichishiga. hafta. Ha, bo'ldi. Ular Uylariga vaksina borgandan keyin vaksinalar. Xotirjam tekshirib olishaveradi. Tuyoqlarini ham, ovuzlarini ochib ko'rsa, hech qanday kasal pasali yo'q. Qo'ylar hammasi sinovdan o'tgan, quruq hashatni yeb yotib tashlaydi. Gap yo'q. Telefon qilishsa, 3,5 milliondan ham qo'y chiqarib beraman. Gap 3,5 million so'mgacha. 4,5 5 milliondan 5 3,5 milliondan million. 3,5 milliongacha qo'ylarimiz bor. Telefon qilishsa ishlari bitadi. Buzov ham bormi? Buzov bilan biz shug'ullanamiz, aka. Gap yo'q. Siymisiz? Buzovlarni ham bir ko'rsatib o'tib keting, bo'lmasa. Qo'y olaman, mol olaman degan odam telefon qilsin, telefon qilganiga pushaymon edi, qo'yli moli bo'lib qoladi sababi. Gap yo'q. 45 licha buzog'imiz bor. Yolg'izcha, hammasidan bor, aka. Gap yo'q. Bu yerda bir qo'ra ekan, ha, to'la. Ag'da yana bor. Oo. 7 million so'mdan, aka, qarang. 7 million so'mdan 14 milliongacha mollarimiz bor. Telefon qilishaveradi. Serab aka. 40 ta. Va xolos, telefon qilgan odamni ishini bitiramiz. Jobbor оптом dan deb shunday chiqsa, aka, chiroyli qilib chegirmalari bilan, bonuslari bilan qilib beramiz. Telefon qilishaversin, aka. Bo'ldi, aka. Telefon nomer videosiga qo'yib qo'yamiz. Nomerlar yozib qo'yamiz. 24 ga 7 aloqadamiz. 24 soat eshigimiz ochiq, aka. Bo'ldi. Akalar, qo'llab-quvvatlab turasizlar, like tugmasini bosib, kommentariyaga gap so'zimizda nima kamchiliklar bo'lsa, shularni yozib qo'yaverasizlar. Sekin asta to'g'rilab, Xudo xohlasa sizlarga manfaatli bo'lgan videolarni chiqaraveramiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.